uch oyoqli yoki Nexia 3'dagi radardan kelgan jarimani to'lashga aslo shoshilmang. Oliy sud bunday qarorni bekor qildi. Huquqshunos ko'chma radarlar qayd etgan jarimani to'lashga shoshilmaslikka chaqirdi. Chunki bu holatda YPX xodimi radardagi tezlik ko'rsatkichi bilan haydovchini tanishtirishi, uning talabi bilan moslamani sertifikati, ya'ni nusxasini ham ko'rsatishi kerak bo'ladi. Oliy sud bu masalada allaqachon haydovchi foydasiga qaror chiqarib bo'lgan.